Assalomu alaykum, hurmatli ko'rganlar. Uyg'ur axborot markazining Abdulla xabarlar programmasiga xush kelibsiz. Men Muhammad Izzat. Bugun 6-oyning 6-chi kuni, seshanba. Oldi bilan dehqonlar xabarlarimizning asosiy mazmunlari bo'lsin. Xitoy Sharqiy Turkistonda 10 ming metr chuqurlikda o'rek kolashqa boshladi. Biden Xi Jinping bilan ko'rishmoqchi. Xitoyning Yunnan o'lkasida masjidga chiqib e'tiroz bildirgan tungallar qo'lga olindi. Xitoyning mudofaa ministri Amerikani ayibladi. Tuvani dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlari bo'lsin. Toyim to'rining 1-iyundagi xabariga ko'ra, Xitoy tadqiqotchilari Yer shari postining osti ustidagi yangi rayonlarni tekshirishdagi yangi soha sifatida Yer postida 10 ming metr chuqurlikda o'rek kolashqa boshlagan. Egilicha bu o'rek 10 necha qavat yer qatlamidan yoki tosh qatlamlardan o'tib Yer postidagi bor davri sistemasiga yetadigan bo'lib, mazkur sistemadagi toshlarning taxminan 145 million yillik tarixi borligi mo'ljallanmoqda. Xinhua agentligining xabarida ko'rsatilishicha, Xitoyning tarixdan buyongi eng cho'nqir qazish planlangan bu o'rik 30-may neft boyligi mo'l bo'lgan Sharqiy Turkistonda ko'rinishga boshlangan. Xitoy qurilish akademiyasining tadqiqotchisi Sun Jinxin Xinhua agentligiga mandaq dedi. Bu burg'ulash turining qurilish qiyinligini cho'ng yuk mashinasining 2 dona inchki polat simining ustida mengishig'i selishtirishga bo'ladi. Xitoy raisi Jinping 2021 yili Xitoydagi bir qism donliq tadqiqotchilar qilgan so'zida Yer sharini cho'nqirlab qidirish jihatida texnik zo'r ilgirlashlarni qo'lga keltirish chaqirig'ini o'tirib qo'ygan edi. Aytilishicha bu xil xizmatlarning mineral va energiya boyliklarini boyqashqa hamda yer tavrish, yanardag' portlash qatorli tabiiy ofatlarning xavfini baholashga yordam bo'ldi ekan. Bugungacha Yer sharidagi eng cho'nqir sun'iy o'rek Elham Rossiyada bo'lib, 20 yillik burg'ulash natijasida 1989 yili vujudga chiqqan bu o'rekning cho'nqirligi 12262 metr keldi ekan. CNN to'rining 4-iyundagi xabariga ko'ra, Amerika davlat bexatarlik maslahatchisi Jack Sullivan prezident Joe Bidenning Xitoy raisi Xi Jinping bilan ma'lum paytda ko'rishadiganligini. Chunki ikki davlatning favqulodda davolg'ish va jiddiy vaziyatdan keyin munosabatni asli keltirish uchun tirishayotganligini bildirgan. Sullivan mundoq degan: "Men Amerika amaldorlarining kelgusi bir necha oy ichida o'zlarining Xitoydagi maqomdoshlari bilan yuqori qatlamliq aloqa o'rnatib, bu xizmatni davomlashtirishni ko'rishni umid qilaman." Ondan ma'lum paytda biz prezident Biden bilan Xi Jinpingning qayta bir yerga jam bo'lganligini ko'ramiz. Iqtisod va texnik qatorliq muhim sohalarda keskin raqobatni davomlashtirish bilan bir vaqtda bu raqobatning to'qinish yoki qarshilashga aylanib qolmasligi kafolat qilishning bo'lmaydigan yeri yo'q. Bu prezident Bidenning qat'iy ko'z qarashidir. Territory World Tour'ning 31-maydagi xabariga ko'ra, Yunnan o'lkasining Nago bozorida bir masjidni qisman chiqish plani sababli maydonga kelgan to'qinishdan keyin Xitoy davlatlari bu shaharga keng ko'lamda saqich o'rnatishgan va kishilarni qo'lga olishga boshlagan. Shu bozordagi ismini oshkorlashni xohlamagan bir ayol Fransiya axborot agentligiga ma'lum qildi. Ular masjidni majburiy chaqmoqchi bo'ldi. Shunga bu yerdagi kishilar ularni to'smoqchi bo'ldi. Masjid biz musulmonlarning uyi. Agar ular uni chaqmoqchi bo'lsa, biz albatta ularga yo'l qo'ymaymiz. Imorat baribir imoratdir. Ular kishilarga yoki jamiyatga ziyon yetkazmaydi. Ular nima ishga masjidni vayron qilmoqchi bo'ldi? Ismanashkarlashni xohlamagan yana bir aholining 29-maylik bildiruvchi Nago bozorlik hukumat yaqinda Najayang masjidining 4 minorini va qubbasini chiqish bilan o'tirib qo'ygan. 28-may Nago bozorini boshqurdigan Tonghai shaharlik hukumat uqtirish chiqarib, atalmish ijtimoiy boshqurishni va tartibni eg'ir darajada qalaymqonlashtirgan bu deloni tekshirishni boshlaganligini bildirgan. Uqtirishda yana mazkur vaqtga chetishlik kishilar atalmish barlik qonunsiz va jinoiy qilmishlarni darhol to'xtatishga buyurilgan va o'zini ma'lum qilmaganlarning qattiq jazolanganligini 6-iyundan burun o'zini ma'lum qilganlarning yenik bir taraf qilinganligini bildirgan. Janubiy Xitoy Sar pochtasining 4-iyundagi xabariga ko'ra, Xitoy mudofaa ministri general Li Shangfu shu kuni Singapurda o'tkazilgan Osiyodagi davlat mudofaasiga aloqador eng cho'ng yig'in bo'lgan Shangri-La dialogida Amerikani tanqidlab, ba'zi davlatlar qoidani asos qilgan xalqaro tartib ichida o'z qoidasini boshqalarga tenglashni yaxshi ko'radi dedi. Li Shangfu öz nutqida Amerika ve onun ittifaqdaşlarının ismini atamasdan mundaq degan. Onun atalmış qaydalarni asos qilgan xalqaroliq tartibi sizga bu qaydalarning nimalardan iborat ekanligini va kimlar tomonidan bekitilganligini hargiz aytib bermaydi. U istisnochilik va qo'sh o'lcham bilan shug'ullanadi. Faqat bir qancha davlatning manfaati uchun xizmat qiladi va shularningla qoidalarga amal qiladi. Li Shangfu 3-chi oyda Xitoy davlat mudofaa ministri bo'lgandan buyon xalqaro tomoshabinlar qilgan tunji oshkora bayonotida Xitoyning yer shari bexatarlik tashabbusini, ya'ni Xitoy raisi Xi Jinping bu 4-oyda e'lon qilgan Xitoycha uslubdagi diplomatiyaga mos keladigan bir yurish tashqi siyosat prinsipi va yo'nalishini ta'kidlagan.
Mazkur tashabbus taqtaribdik jazo tadbirlariga qarshi turish va iqtisodiy taraqqiyotdan foydalanib, muqimsizlik va to'qinishni tizginlashni o'z ichiga oldi ekan. Xitoy Amerikani Birlashgan Davlatlar tashkilotining ruxsatsiz jazo yurgizdi deb ayblagan bo'lsa-mu, ammo o'zi Avstraliya, Kanada, Litvaniya, Koreya va Tayvanga o'chilish xarakterlik berasmiy savdo embargosi yurgizgan. Lishanfu yana qilji izo tortmasdan mundoq degan. Biz Xitoylar davlatlarining inoq o'tishining ochiqchi o'zaro hurmat qilish va barobar muomala qilish deb qaraymiz. Biz öz xohishimizni boshqalarga temishqa, özümüzün manfaatini boshqalarningkidan üstün o'rin qo'yishqa va boshqalarni qurban qilish badalga öz bexatarligimizni kafolatlantirishga qat'iy qarshi turamiz. U yana ba'zi davlatlarni atalmish qasdan boshqa davlatlarning ishki ishlariga aralashdi deb ayblagan. Xabarlarimizga ko'ringlar rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Alloh qamonat.